Assalomu alaykum hurmatli mijozlar. Mana bizni savdo markazimizga Xitoydan usta akalarimiz uchun beton mikserlarimiz yetib keldi. Bu beton mikserlarimiz 180 litrli va 210 va 260 litrlilari mavjud. Xo'p, bulardan 180 litrli TH original Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan beton mishalkamiz. Xo'p. Bu beton mishalkamizni шестерня lari toza temirdan va motorlari past tokda ham bemalol ishlaydigan mis обмотка li motor bo'ladi. Va shu TH kompaniyasini 220 litrli mikseri. Va buni xarakteristikasi bemalol ko'rishlaring mumkin. Va boshqa turdagi va boshqa rangdagi beton mikserlarimiz mavjud. Bemalol pastda qoldirilgan nomerlarga aloqaga chiqib kelaverasizlar. Layk bosib kelgan mijozlarimiz uchun 50 ming so'mdan 100 ming so'mgadir chegirmalarimiz mavjud.